Rahat seriye başlandı. Birinci zarba Muhiddinov ura olmadı. Darvozabon o'zini ko'rsatdi dostlar. Mana shunday. O'yinda qahramon bo'lganlar ba'zida mana shunday seriyada pand berib qo'yadi. Futbolda kuzatiladi. Sharrof hozir asablari dosh bermadi. Lekin men Abduvohidga qoil qoldim, kelib uni yupat o'tdi. Chiqib darvozabon oldinga chiqib ketdimi shu yerda? Bu yerda Shenkaning oyog'i. Hozir yana bitta takrorlashmaga ulguramizmi Chirantekunga? Menimcha hammasi joyida, Vardagilar ham ko'rgan. Sizning hakami ham bor. Ha, do'stlar, hammasi joyida bo'lgan, to'g'ri amalga oshirildi. Cheran hozir hisobni ochib olish mumkin. Tajribali Cheran o'yinda hisobni ochdi, penaltidan gol urdi. Va endi penaltilar seriyasida ham bu ishni amalga oshirish kerak bo'ladi. Dragan Cheran. Kuzatamiz Abduvohid Ne'matov. Yana duel ular o'rtasida. Tajribali futbolchi birdan o'zi keldi. Birinchi goldanoq aynan bu muhim deb bilyapti Paxtakor tomoni. Ayniqsa Nasaf gol ura olmaganidan so'ng balkim o'sha holat ko'rib chiqilayotgandir. Hozir pauza ancha cho'zilib ketdi. Yo'q, ruxsat bor. Cheran bu safar Ne'matov qutqaryapti. Darvozabonlar katta sahnaga chiqyapti, qadrli do'stlar. 0-0. Sharof Muhiddinovdan so'ng Dragan Cheran katta sahnaga chiqdi. Cheran o'yinda ham shu nuqtaga tepdi va penaltilar seriyasida ham o'sha tomonga tepdi. Abduvohid Ne'matov o'zini ko'rsatdi shu yerda, ko'rishingiz mumkin. Bu qanaqa final? Bu qanaqa final, do'stlar? Ajoyib. Super kubok, super to'qnashuv. Bu shunchaki dahshat. Ha, bu o'yinda hamma narsa bor. Bu o'yinning davomi, do'stlar. Bu seriyaning davomi. Hali bizga nimalar olib qo'ygan ekan. Yoqimli, juda yoqimli onlar. Buni ko'rish zavqli, do'stlar. Javohir Siddiqov top yoniga keldi. O'tgan yili kubok finalida penaltidan gol urgandi. Javohir Siddiqov zarba berdi, gol urdi. Nasaf seriyada oldinga chiqib oldi. Ana endi Paxtakor vaziyatni o'nglashga intiladi. Azimiddinov yo'lga chiqdi. Bizga takroran mana bu penalti ko'rsatiladi. Qarang, darvozabon boshqa tomonga zo'r urdi va mana bu ehtirosdan qarang. Yaxshi kadr bo'ldi. Ajoyib kadr. Stadion Nasaf muxlislari uzoqroqda joylashgan bo'lsa-da baribir bosim o'tkazishga harakat qilyapti. Berdiyev ham baribir hayajon bilan turibdi, kuzatgisi kelmayapti. Qaramayapti Berdiyev. Qaramayapti. Qaray olmayapti. Azmiddinov zarba beradimi? Azmiddinov topga yugurdi, chalg'itdi. 1-1. Azmiddinov ham gol uryapti. Abduvohid Ne'matov topgandi-yu sal kechikdi, chunki reaksiya darhol nuqtani o'zgartirish, unga jarohat olib kelishi ham mumkin. O'sha Azmiddinovda shunday odat bor, juda ko'p narsalarni yengil qabul qiladi. Tabiati shunaqa. Hozir sovuqqon yondashuv, mana shunday bosimda qolgani yo'q. Juda sovuqqon, oddiy, chiroyli bajardi. Qoyil. Azmiddinovda bor mana shu xarakter. Ana endi do'stlar, navbat Nasaf futbolchilariga yetib keldi. Akmal Mazgavoy to'pni nuqtaga o'rnatdi. Sardorlik bog'ichundan Marko chiqib ketganidan so'ng. Demak, Akmal bugungi o'yinni ajoyib o'tkazdi. Seriyada Mazgavoy gol urdi, hisobni o'zgartirdi. Yana Nasaf oldinga chiqdi. Pavluchenko sal kechikdi reaksiyani. Zarba ham kuchli bo'lgan edi. Akmal Mazgavoy gol urib berdi. Jamoa sardori Mazgavoy bugun zo'r o'ynadi. Mazgavoyni o'zi eng yaxshi bo'lishga da'vogar u. Sharof ikkalasi. Eng yaxshini adashmasam biz belgilaymiz. Paxtakordan Muhammad Qodir Qamraliyev bor. Xullas do'stlar, darvozabonlarchi bu yerda. Xullas hamma yaxshi bo'ldi. O'zi final yaxshi o'tyapti, shuning uchun yaxshilar ko'p. G'olib kim bo'lsa eng yaxshi ham undan bo'ladi menimcha. U aynan o'sha jamoadan bo'ladi. Menimcha eng yaxshi o'yin uchun, o'yinchi uchun sovrin ham bor. Hozir matbuot anjumaniga ham yaxshi o'yinchi kiradi. Demak, Akmal. Xo'sh, Paxtakorda Umar Adhamzoda. Sal hayajon bordik, Adhamzoda gol urdi. 2-2 hisob tenglashdi. Markazga tepdi, zo'r tepdi, ishonch bilan. Paxtakorchilar tayyorgarlik ko'rgan, alohida seriyaga ko'rinib turibdi. O'sha sovuqqonlikni ushlay olyapti futbolchilar. O'rtaga tepdi, qarang. Uncha-munchasini yuragi dov bermaydi bunaqa.
darvozabon nuqtasida qolsa chi deya. Ana endi Sherzod Nasrullayev tepada Nasafdan. Nasrullayev u ham eng yaxshi o'ynaganlardan biri bo'ldi. Ana endi do'stlar, darvozabonlar birinchi zarbani qaytargan. Undan keyin futbolchilar hozircha xatosiz amalga oshiryapti. Chapakay Nasrullayev gol ura olmadi. Darvozabon yana katta sahnada. Do'stlar, birinchi boshlash ham qiyin. Ana endi Paxtakorga ustunlik o'tishi mumkin. Doston Hamdamov tepadi. Darvozabon tinchlantiryapti hammani. Xullas Paxtakor bugun seriyada ham bo'sh kelmayapti. Hamdamov. Biz esa ko'rishimiz mumkin. Nasrullayev ham markazga tepdi. Va Pavlyuchenko oyoqlari bilan qaytardi. Endi kuzatamiz. Doston Hamdamov hozir Sherzod Nasrullayevga jamoadoshlari dalda berishyapti. Bu final, do'stlar, Abduvohid taymda o'yinning ahamiyati juda ham oshib ketdi. Abduvohidga ko'p narsa bog'liq hozir. Hamdamov 4-chi futbolchi Paxtakor tarkibida. Dostonbek Hamdamov zarba berdi, gol uryapti. 3-2 Dostonbek Hamdamov jamoasini hisobda oldinga olib chiqdi. Ishonch bilan Hamdamov ajoyib ijroni amalga oshirdi. Ana endi seriyada ustunlik Paxtakor tomoniga o'tdi. Lekin bu ham shatki. Abduvohidni o'zi tepmoqchimi hozir? Abduvohid tepmoqchi. Mas'uliyatni o'z bo'yniga oldi Ne'matov. Mana shu Abduvohidni yana o'zi hujumchi bo'lgan boshida. Abduvohidda bitta odat bor, hayajon uncha o'ziga olmaydi. Bosimni yaxshi yengib o'tadi. Sovuqqon futbolchi, darvozabon. Darvozabonlar dueliga guvoh bo'lamiz do'stlar. Abduvohid Ne'matov. Seriyada zarba berdi, gol qo'yil. Dachat Pavlyuchenko ham borib tabrikladimi? Tabriklagandek bo'ldi. Endi bari tan berdi demaymiz-ku, lekin qoyil qoldi. Pavlyuchenko ham Abduvohid Ne'matov yurak. Nimasansan deydi-ku. Qanday qilib bu yerda darvozabon mana shunday aytdim-ku, shunaqa juda bir sovuqqon va bunday paytlarda Pavelning reaksiyasi e'tibor tabrikladi, tabrikladi. Hali javob qaytaraman degan bo'lsa ham ajab emas. Chunki Pavlyuchenkoning ham kayfiyati zo'r, ba'bu ustunlik Paxtakorda. Do'stlar, mana bu Diyor Xolmatov va Paxtakor hal qilishi mumkin. Yo'natov qutqardi. Do'stlar, hali davom etadi bu final. Bu penaltilar seriyasi hali davom etadi. Darvozabonlar shu yerda ekan, bu o'yin davom etadi. O'sha gap, bu qanday final? Futbolimiz tarixida oltin harflar bilan yozib qo'yadigan final bo'lmoqda do'stlar. Bunyodkorda juda katta o'yin va bu o'yinning qahramonlari seriyada darvozabonlar bo'lyapti. Burilishlardan iborat bo'lyapti bu penaltilar seriyasi do'stlar. Kimdir eshik ochyapti, kimdir o'sha kubokka sahnaga yaqinlashyapti, yo'q deb qaytarishyapti, qo'yib yuborishmayapti. Seriyada mana shunday o'ziga lazer tutishyapti. Da Silva 6-chi zarba bu. Bor Viktor. Braziliyalik futbolchi. Bu Braziliyadan kelganda agar hozir gol ura olmaganda endi men nima demoqchiman? Bu yerda baribir legionerlarga ko'p narsa bosim tushadi-da. Agar xato qilsa, tanlov noto'g'riligi uchun juda ko'p tanqidlar bo'ladi. Xullas, Da Silva qoyillandi. Ne'matovga borib, sendan ilhom oldim degan bo'lsa ajab emas. Hozir Muhammad Qodir Xamiraliyev to'p oldiga kelyapti. 4-3 do'stlar, hisobni adashtirib yubormang va endi Paxtakorda 6-chisi. Ikkitadan adashdi. Eng qizig'i darvozabonlar oldi o'sha to'plarni. Xamraliyev. Muhammad Qodir Xamraliyev stadion maksimal darajada bosim qilmoqchi. Xamraliyev Abduvohidni qaytardi. Ura olmadi. Chempion do'stlar, Superkubok sohibi Abduvohid Ne'matov bekorga emas, u yaqinda ota bo'ldi. Mana shu saviyalarni, mana shu gollarni o'zining ilk farzandiga bag'ishlayapti Abduvohid Ne'matov. Ajoyib final.